Yig'ishtiring karam sho'rvani. Bor. Boshingizni yo'q. Nima bo'lyapti endi hozir? Ko'k choy ichmadim, ko'k choy olib bermading-ku shunga. Pulingiz bormi? Olib beraman. Pulingiz bormi? Yur pulimda o'g'lim u. Nimaga? Nima sababdan o'xshayapti? O'g'lim shunday ozgina. Qanaqa o'g'lingiz? O'g'lingiz yomon, har doim sizga o'g'lingiz yomon. Ha? Nimaga so'ramasdan keldingiz? Nima sabab bormi? Keladi, bu sizni onangiz tug'ib qo'ygan-ku. Endi uylanadigan bo'lib qoldingizmi? Onam, iltimos. Yo'q, turmayman. Bu onangiz sizni. Eshitdingizmi? O'g'lim mashina olib bo'lmaydi. Onangiz sizni ne hasratda 9 oy ko'tarib katta qilib, endi onangizdan uyalib qoldingizmi? Ha? Ona, joyiz o'tirib savdoyingizni qiling bo'ldi. Onam, qo'ying. Ona ko'p o'ynaydi, kechasi bilan uxti qiladi. Mana unaqa qiladi. Ha? Qanday kelgan bo'lsangiz shunday keting, mana shunday. Ketmaydi, farzandingiz. Qanday kelgan bo'lsangiz shunday ketasiz. Ketmaydi, hech yoqqa ketmaydi. Badanaqa yo'qalanaqa. Ona aralashmaysiz, nima qilyapsiz? O'tiring joyingizga bo'ldi. 9 oy 9 kun ko'tarib yurib, ha? Ona, o'tiring joyingizga bo'ldi. Sizga gapim yo'q, boshqa bo'ldi. O'tiring joyingizga. O'tirmayman. Menga qarang. Eshitdingizmi? Uyga ketasiz. Ketmaydi, hech yoqqa ketmaydi. Bolam bir ko'rib ketay deb, mana shuni olib qol bo'ldi. Oling buni uyingizga borib o'zingiz yeysiz. Uyat senga. Uyat senaqa farzand. Seni ham farzand deydimi? Ona, bo'ldi qiling. Ko'p gap eshitganman bunaqa. Qayerga ketyapsiz? Seni katta qildi, yema. Ona, o'tiring, savdoyingizni qiling bo'ldi. Kiymay kiygiztirib katta qildi. Yuring, bu yoqqa jo'natib yuboraman siz, bo'ldi. Mana bir 5 minutdan to'g'risi. Nima bo'lib tushunish uchun? So'ramasdan kelyapti. Nima qilishim kerak hozir? Pulim yo'q boshqa. Qayerdan kelyapti? Andijondan kelgan. Xo'p, sizdan nima uchun so'rash kerak? Sizdan nima uchun so'rash kerak? Ona, sizdan nima uchun so'rash kerak? Yo'q, nimani so'rash kerak? Nimadir qilishini so'rash kerak? Aka, aralashmay tushunmagan. Yo'q, hayır, vashi menga begona, sizlar hammalaringiz begonasiz. Ko'ryapsiz, lekin aka. Yo'q, sizdan nimani so'rash kerak? Ona nima demoqchisiz? Bitta gapirsam mayli? Ayting, gapiring. Ona to'lg'oq azobini ko'rganda bachasini xoh nogiron turqsin, xoh bo'lsin qadrlaydi. Onasini ham nima xohlayapsiz hozir bu kishidan? Nimaga siz jerkayapsiz bu kishini? Onangizni qo'lini ham shunaqa qilib ushlasizmi? Umringiz qancha bu? Bolam choy olib ber, ko'k choy boshim og'riyapti, yur. Choy qimmat. 20 ming so'm pulim bor. Yo'ldan ekonom qilib kelganman. Yur bolam. Ketishingizni o'ylamaysizmi? Dadang olib beradi qishloqdan. Yur bolam. Hatto olib beradimi? Matni jo'natib yuborishimchi siz 20 ming yetadi bo'laysiz Andijongacha. Ko'k choy oling, bir piyolagina bolam, bir piyolagina ko'k choy. Oling. Pulini beraman o'zim bolam. Sendan Sharmanda qilib o'ltirasiz ona menicha har doim siz. o'g'lim bir piyolagina ko'k choy. Ketaman qishloqqa, shuni senga shunday olib keldim. Shuni olasam. Siz oling. Nima qilaman men buni? Ayting, nima qilasiz menga? Qara, uyda bor kiyimim kiyib keldim-da, bolam. Jonim bolam. Kiyimga ham qaramabman-da. Insku shu kiyim bilan o'tdingizmi hozir? Boshqa yo'q, nima qilay? Insku shu kiyim bilan o'tdingizmi? Kallangiz ishlaydim. Siz nimaga u kiyim bilan o'tasiz? Men kim deganman? Uydagilarmi? Qanaqa ishda ishlashini men? Falon joyda ishlaydi deb aytib o'rganman. Shu kiyimda o'tdingizmi? Endi nimaga sharmanda qilib o'rasiz? Men o'qi dedinglar, o'qiyman bemalol. Ketaman, shuni ye bolam. Ozib qolgansan, qara shunday istlaring ham. Soching ham o'sib ketibdi. Bolam. Shu yaxshimi? Voy bolam. Men ona nima qilasiz? Ona morsingizni soting, qopsiz. Aka, siz nima gapirasiz? Piyona gunoh. Nima aralashyapsiz? Keting bo'ldi yo'lingizda. O'zingiz Hey, o'zingizni bosing bo'ldi. Chiroyli yuring ko'chada sharmanda qilmasdan. Ketdim, bolam, chatib o'tiraylik bir joyda. O'tirasiz, o'tiradi. Yuring. Gullarni oldida o'tiraylik. Qayerda o'tirasiz? O'tiradigan Uyga borib o'tirasiz bir yo'l endi. Yuring ketdik. Ketdi, o'g'lim. Og'riqda qo'lingiz. O'ylab ish qilish kerak kelishdan oldin. Tushunyapsizmi? Ikkinchi kelmayman, bolam, kechir. Shuni olib qol, mana shuni olib qol, mana bolam, ol. Hey, 2000 so'mlik qand xurusni nima qilamanman? Ayting menga. Kiyimlaringni olib keldim qishloqdan. Qishloqdan olib keldim kiyimlaringni. Sovqotasan, sovqotasan, bolam, sovqotasan. Shu kiyimni kiyadi deb o'ylayapsizmi meni hozir? Men institutda o'qiyapman o'zi. Paxta terib oldim arzon ekan bozordan. Jahon bozorida qara paxtada bir yarashadi senga ol. Men kiyimimni ko'ringchi qancha deb o'ylaysiz? Shunaqa kiyim kiyadi deb o'ylaysizmi? Kechir, men uyatdingmi bolam, kechir. Kechirim so'ramang, bo'ldi, uyattirib bo'ldi, hammani olibdi. Bo'ldi, ketaman, shuni olib qol. Qoshlaring ham o'sib ketdi. Qo'lingizni yig'ishtiring, ona.
Sochlaringni olib men ketaman, mayli bo'laman. Nima qilaman men buni? Nima qilaman men buni? Yaxshi qo'y bolam. Yaxshi qo'y. Qatga ketasiz hozir? Qatga ketasiz endi? Asabimga tegmang, ona iltimos, asabga Mayli, qishki tegyapsiz. kiyimlaringni olib Nima qo'y. qilaman men bular? Kiyadi bo'lyapti. Paxta terib oldim, paxta terib shu kiyimni. O'zinglar kiyasiz, inska shko'lada bordingizmi hozir? Ha? Boshqa yo'q-da. Inska shko'lada bo'ldingizmi? Nimaga meni sharmanda qilyapsiz meni? Yo'q. Boshqa yo'q, endi Mahburat xolangda bor, bermadi, so'radim. Seni uyaltirmay dedim. Yig'ishtiring karam sho'rvani. Boring keting uyingizga bo'ldi. Men shuni olib qo'y ketaman, bo'ldi, urushma, ketaman, shuni olib qo'y. Qo'ying buni, nima qilaman? Nimasini Choy yeyman buni? ichasan. Qaymog'i bor mana bu yerda. Onam ketaveringlar, xo'p. Iltimos aralashmanglar. Qarang. Qanday ketgan bo'lsa shunday keting, xo'p. Siz uchun onangiz shuncha yilib mehnat qilibdilar. Bunaqa qilish, muomala qilish yaramaydi, o'g'lim. Nima qilishim kerak? Yashab ko'rganmisiz? Tekkizmang qo'lingizni. Onani yoshiga yetishdi o'ylaysiz. Onasi deb o'yladim, aytib ko'rganlar. Yetkinishcha nimalar qilgan onangiz? Onasiman demadim oshnangga. Nima dedingiz? Keldim dedim xolos. Izlab kelsiz, nima deb tushunishadi? Onasi men desa nima qiladi? Ha? Nima deyishi nima deb o'ylaydi? Uyalibdi-da endi ozgina ustim oddiyligiga. Shunaqa ham kiyinib kelasizmi? Nima qilibdi kiyimlariga? Eski zamonni kiyim, opa, aralashmanglar, ketinglar bo'ldi, rahmat. Chiroyli kiyim. Madaniyat tushuntirdinglar menga, bo'ldi, tushundim, ketinglar bo'ldi. Mehnat qilib sizni o'qishni nimasini ko'rgandan keyin siz nasib etsa oilangizni chiroyli kiyimlar. Rahmat opa, rahmat. Paxta terdim, pulini olib keldim. Ketinglar bo'ldi. Paxta terdim. Har doim shu meni yomon ko'rsatasiz. Har doim meni yomon ko'rsatasiz. Qaymoq sotdim. Bunaqa muomala qilmang. Baqirmang. O'g'lingizga. Ona bo'ldi, ketinglar bo'ldi. Aralashmanglar, ona menikimi? Onasi meni ham onam bo'ladi. Ona menikimi? Bekor kelib. Sizni ham onasi meni ham onam bo'ladi. Lekin yaxshi bolam, juda yaxshi bola. Tapli, qo'shiq aytadi. Jim turing ona. Yomon ko'rsat bo'ldingiz bo'ldi. Tushunyapsizmi? Yomon ko'rsat bo'ldingiz hammaga. Kechir bolam, kechir bolam. Kechir bolam, bilmabman. Aralashmanglar, ketinglar bo'ldi, tushunyapsizmi? Hurmat qilsin bu. Siz buni dunyoga keltirdingiz. Yig'lamang ona. Onangizni baqirmang. Boringlar keting. Dunyoga keltirgan Boring, aralashmang bo'ladi. Muomala qilish kerak. Nima qilasiz aralashsa? Chiroyli muomala qiling. Qanaqa muomala qilish kerak? Qanaqa muomala qilish kerak sen bilan? Chiroyli gaplash bo'lmasa. Chiroyli gaplash bo'lmasa. Qanaqa gaplash Muomala kerak? qilyapsan hozir. Onam meni bu, tushunyapsanmi? Normal muomala qilgan bo'lsa. Bo'ldi o'g'lim, kel. Normal muomala Ketaman, qiling. o'ylaringni urib. Ona asabga tegyapsiz. Nima qilasan o'zing? Uyingdan ketma. Nima qilasan? Azan qo'shirib qo'yaman hozir. Nima qilasan? Qo'lingdan nima keladi, ha? Yigitlar janjallashmaylar, bu yigit nima ekan? Ketinglar bo'ldi, aralashmanglar. Nima qilasiz hozir aralashmang? Aralashamiz. Meni uring. O'ting. Meni ur. Qizlar yaxshimisizlar? Savolim bor edi. Onajoningizga, oyingizga qachon yaxshi ko'rishingiz oxirgi marta aytdingiz? Ayajonimga tug'ilgan kunlarida aytganman, undan avval aytolmaganman. Keyin nima aytamiz? Hop. Faqat aytib qo'yish yo'q. Faqat aytib qo'ymaysiz. Chunki onalarimiz har kuni yaxshi ko'rishni aytishga loyiqdir, dedilar. Biz kutamiz. Alo ayajon, assalomu alaykum. Alaykum assalom. Ayajon, sizni yaxshi ko'raman. Ha? Men ham seni yaxshi ko'raman. Tilaklaringiz. Eng yaxshi onasiz siz ayajon. Onang aylansin. Xudo bergan qilsani menga. Assalom bo'ldi. Nega yig'laysan? Hech kimga alishmayman sizni. Assalom, yaxshi qiz bo'lib yurgin, ha? Xo'p bo'ladi. Xo'p. Qachon yaxshi ko'rishni aytdingiz? Esimda yo'q, hal etmadim. To'g'risi juda ham uyalaman unaqa aytgani. Bugun aytaylik, keling. Telefoningizni berib turing, shetimda. Alo, ya, assalomu alaykum. Men Azizaman, oyi. Oyi, sizni yaxshi ko'raman. Sizni yaxshi ko'raman. Men yomon ko'raman. Tushunaymi? Menga bergan mehringizga, e'tiboringizga, ketkizgan pullaringizga, asablaringizga rozi bo'ling, oyi. Hech qayoqqa. Sizni yaxshi ko'raman. Yo'q, ishga. Siz shunga arziysiz, oyi. Siz shunga arziysiz deyman. Oxirgi marta onangizga qachon yaxshi ko'raman deb aytgan. Har kun aytaman men. Va onam meni. Oyingizlar bo'ladi. Yoshlikdan o'xshamas ekanlar. Keling, oyingizga mana shunday ayta qoling. Ayt, balib. Onam sizni yaxshi ko'raman. Ana.
Tilaklaringiz bildirasiz. Qanaqa tilaklaringiz bor, niyatlaringiz bor? Doim baxtimga sog' bo'lsin, salomat bo'lsin, bizni rohatimizni ko'rib yursin deyman. Qanaqa maqsadlaringiz bor? Balki haj safarlariga borasiz. Ha, bu maqsad oliy maqsadimiz-ku bizda. Student xudo xolasa o'qishlarini bitirib olsin. Hamma orzular keyin aytadi, hozircha aytgan yo'q. Haqiqatda aytadimi? Sizni yaxshi ko'rishim. Telefonchaki hozir qo'yapti. Onajonim deb telefon qiladi. Onalar qadamlariga oyiga tiz cho'kish bu kattakon erkak kishini qo'ldan kelmaydi. Shuni hozir siz butun dunyoga ko'rsata olasizmi? Ha, ko'rsataman, nima ko'rsata olmayman. Onam Baxtli bo'l, taxtli bo'l, ma'lumotli bo'l, chiqakin. Rahmat. Kattakon sog' bo'ling. Yig'laysiz. Baxt ko'z yoshlar. Alo. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Sizni yaxshi ko'raman, Dadjon. Ha, rahmat bo'lsin. Nima qilyapsizlar? Baxtimizga qanday so'y. Men ham seni yaxshi ko'raman jonim. Umring uzoq bo'lsin oxir. O'zing xohlagandek dunyoda eng zo'r modellardan bittasi bo'lgan. Xo'p. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Oyingizni yaxshi ko'rasizmi? Oyingizga bir dunyo ko'rayotgan bir paytda bir chiroyliroq bildira olasizmi? Oyim uchun? Oyingiz uchun. Nima deyishim? Oyim yaxshi ko'raman. Yaxshi ko'rasizmi? O'shani aytdik, iltimos oyingiz xursand bo'lsinlar. Oyim yaxshi ko'raman. Tilaklaringiz yo'qmi? Sog' omon bo'lib yursinlar. Bilan baxtimizga. Sog' bo'ling. 2 sekund. Oyisini yaxshi ko'rgan birorta yigit bola yoki qiz bola onam yaxshi ko'raman deb ayta oladimi? Qaranglar. Nahotki onasini yaxshi ko'raman. Yana erkaklar bormi? Onasini yaxshi ko'radiganlar. Onajon, sizni yaxshi ko'raman. Bor bo'ling, kattakon rahmat. Yoshlar o'rnak bo'lsin. Assalomu alaykum, bir daqiqa mumkinmi? Assalomu alaykum. Oyijoningizga qachon yaxshi ko'raman deb aytgansiz? To'g'risi eslolmayman, lekin boshida endi bilmadim anaqa bo'ladi-da. Odamda uyalish. Hayajonlanaman deyapsiz. Keling, to'g'ri. ana shu so'zni hozir telefon orqali aytasiz. Bo'ladimi? Keling, telefon qilamiz. Bir ko'raylik. Yaqinroq olasiz, gromkaga qo'ya olasiz. Chiqing, hamsa oshga chiqing o'tiramiz. Alo. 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 Assalomu alaykum. Oyi, yaxshimisiz? Ha, va alaykum assalom. Yaxshimisan bola? Yaxshi yuribsizmi? Ukalarim yaxshimi? Ha, bacham yaxshimisan? Hamma yaxshi yuribsizmi? Ha, oyi, men sizga bitta gap aytmoqchi edim-da. Ayt. Oyi, men sizni yaxshi ko'raman. Ay, bacham, endi shu yo'lga o'tdingmi? Olib bermayman baribir qizni. Oyi, odamlar bor yonimda. Hamchani qizini olasan Sarvini. Bacham, qo'y yuragim Oyi, men boshqa narsa aytmoqchi edim, вообще. Qo'y kallamni aylantirib. Kecha o'tirib keldi, ko'rdim yaxshi qiz bo'ldi. Bacham, hayot xonangga rahming kelsin. Bo'ldi bolam, otang eshitmasin, insult bo'ladi, bo'ldi. Nima gap? O'zi oyingiz boshqa qiz olib beraman deyapti. Boshqa qiz yaxshi ko'rganingiz bormi Toshkentda? Endi bu gap to'g'risi shaxsiy masala bu, to'g'risi. Yaxshi aytib oling, rahmat. Oyi, men sizni yaxshi ko'raman. Men har doim nima edi, meni qo'shimcha o'qishlarga yuborib, o'shanga podishka qilib, shunaqa qilganlariga rahmat. Oyiga nima deyish kerak? Oyiga har doim salomat bo'lsinlar. Yig'lama. Men onajonimni yaxshi ko'raman va yana bir narsani aytmoqchiman. Uzoq safarlarda, Rossiyada, chet elda yurgan barcha musofirlarning onalarini, o'sha yigitlar va qizlar uchun, ya'ni musofirlar uchun yaxshi ko'raman. Baxtimizga onalarimiz sog' bo'lsin. Barcha musofirdagi farzandlar onalar duosi ostida salomatdirlar.